Assalomu alaykum aziz tomoshabin, bugun sizlar bilan video davomida Coinbase birjasida qanday qilib ro'yxatdan o'tish, verifikatsiya qilish va undan qanday qilib foydalanish haqida gaplashib o'tamiz. Bir boshda bizning videolarimiz sizga manzur bo'layotgan degan umiddamiz. Bizning videolarimizda ko'pincha holatda ro'yxatdan o'tish va bonuslarni olish haqida va verifikatsiya qilish haqida batafsil gap boradi. Kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmagan holatda biz videoni boshlaymiz. Coinbase top birjalar ro'yxatida 6-chi o'rinni egallaydi. Savdo hajmi 1 milliarddan oshib ketadi. Kunlik savdosi billionga ham yetib borgan kunlar bo'lgan. Hozirda esa narx juda ham pastga tushib ketganligi sababli savdo hajmi ham pasayib ketgan. Market bo'limida siz bu haqda ma'lumot olishlaringiz mumkin. Qancha valyutani ro'yxatdan o'tgani va qanday savdolar amalga oshirilishini bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Yashil degan tugma doimiy savdo bo'layotganini anglatadi. Biz ro'yxatdan o'tish uchun video ostida havola qoldiramiz. Ushbu havola orqali ro'yxatdan o'tishni maslahat beramiz. İsim. Bu yerda sizga ismingiz yozamiz. Endi siz elektron pochtangizga kirishingiz kerak bu yerda. Shundan so'ng 8 ta belgidan kam bo'lmagan bitta katta harf, kichik harflardan iborat bo'lgan parol kiritishingizni talab qilinadi bu yerda. Shuni ham unutmang aka, 18 yoshdan kichik bo'lganlar ushbu birjada ro'yxatdan o'ta olmaydi va verifikatsiya qila olmaydi. Xususan olganda barcha birjada shunday. Xo'sh, pichka qo'yamizda hisob ochish degan tugman bo'lsamiz. Shundan so'ng bizga hisobimizni tasdiqlash uchun bizga elektron pochta xabari boradi. Sizga ham xuddi shunday email keladi va verifikatsion email degan tugman bo'lsamiz va biz hisobimizga kiramiz. Endi biz login degan tugman bosishimiz mumkin. Do'stlarni taklif qilish funksiyasi mana bu yerda bor. Har ikkita do'stingiz ham savdo qilgan paytda siz bonuslarni qabul qilib olasiz. Ya'ni bonusda qanday deyiladi? Mamlakatiga qarab bonusi 10 dollardan 100 dollargacha taqdim etiladi. Xuddi shu bonuslarni do'stlaringiz bilan bo'lishishingiz mumkin. Faqat ular savdo qilishi kerak birinchi navbatda. Endi esa bu yerda siz telefon raqamingizni biriktirishingiz kerak bo'ladi. Telefon raqamimiz shart bu yerda, chunki buni o'tkazib yuborish umuman imkoni yo'q. Bu telefon raqamimizni yozamiz. Shundan so'ng bizga kod boradi. Ushbu kodni biz qabul qilib olishimiz kerak. 748 61 bo'ldi. Biz telefon raqamimizni uladik. Bu yerda telefon raqamimiz glavni rolda turadi. Uni almashtirish ba'zan imkoni yo'q, ba'zan esa imkoniyati bor. O'zi bizda nima keldi? Elektron pochta keldi va SMS keldi. Biz ro'yxatdan o'tganmiz va akkauntimiz tasdiqlangani haqida xabar yetib keldi. Endi mana bu yerda aytibdi, Coinbase yo'naltirish dasturi sizga do'stlaringiz bonus olish imkoniyat beradi. Do'stingiz yoki taklif etuvchi ikkala holatda ham ikkala shaxsdan sizning noyob havolangiz orqali Coinbase ro'yxatdan o'tgan paytida tegishli kripto savdosini amalga oshirish bilan sizga bonus miqdori beriladi. Coinbase Pro hisobga olinmaydi bonuslarda. Ya'ni siz mamlakat bizning mamlakatda adashmasam 10 dollar beradi va boshqa mamlakatlarda 100 dollargacha bonus beradi. Xo'sh, mana biz hisobimizga kirib oldik. Mana endi bizga bonuslar haqida xabar bermoqda. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana shu haqida bonusni olish uchun do'stlaringizga taklif etamiz va ro'yxatdan o'tib savdo qilganda biz mana shuncha bonus olamiz. Har ikkalamiz ham. Sizni men taklif qilgan bo'lsam, agar siz mana shu birjaga kirib savdo qilsangiz, ma'lum bir miqdorda yoki 100 dollardan ko'proq savdo qilsangiz, siz bilan menga bir xil miqdorda bonus beradi. Biz savdo qilishimiz kerak 1,129,097,28 so'mni savdo qilishimiz kerak. Shunda sizni taklif qilgan odam sifatida menga ham bonus beradi va sizga ham bonus beradi. Mana shu havola orqali ro'yxatdan o'tgan har bitta odamga. Attak boshqa nimalarga bonus bermaydi, shuni ham unutmanglar. Mana bu yerda yana ko'rib o'tasizlar, chiqib o'tadi avtomat tarzda bizga, demak 10 dollar bonus qilib berar ekan. Xo'sh, mana bu pul yuborish bo'limi, ya'ni send va deposit convert, ya'ni nimaga qilish deydi. O'zini valyutasiga convert qilish, ya'ni biz verifikatsiya qilishimiz kerak birinchi navbatda. Xo'sh, ketdik verifikatsiyaga. Biz pasport orqali asosan verifikatsiya qilamiz. Mana bu yerda tug'ilgan kunimizni tanlaymiz. Bu hammasi ismlar nisbatan olinmoqda, shunchaki.
O'zbekiston Tashkent Avenue. Xo'sh, mana bu yerda apartament nom ber, mamlakat kodini yozasiz bu yerda. Xo'sh, qaysi edi? 23 post kodiga esagi 120. Bu yerda siz o'zingiznikini yozing. Men taxmin yozibman bular hammasini. Kontinentni tugman bo'lsamizda, siz bu hamyon nima uchun ochdingiz va nima maqsadda ishlatilasiz deb aytmoqchi. Bu yerda trading konversiya, men odatda mana buni tanlayman. Ya'ni konversiyada savdo qilish vazifasini va bu yerda vesprimay source of fund sizning mablag'laringiz asosan qanday va qayerdan keladi deb aytibdi. Birinchisini tanlaymiz qay. Va which employee status federal registration tag. Asosan yana qayerda vazifangiz ishlaringiz so'rayapti. Student deb belgilaymiz. Bundan endi o'tdik bu yerda. Endi keyingi qismga o'tamiz. Endi biz pasport ma'lumotimizni skaner qilib olamiz bu yerda. Pasport tanlaymiz. Xuddi shu holatda pasportingizni skaner qilasiz-da, keyingi qismga o'tasiz. Mana biz shaxsimizni tasdiqlash uchun pasport ma'lumotini xuddi mana shunday holatda yuklaysiz-da. Yes degan tugman bo'lsa shunaqa. Biz davom ettiramiz endi. Bir necha sekund bizni ma'lumotlarimiz tekshirib oladi. Bo'ldi. Ana endi verifikatsiya proseding. Mana shu yerda endi tasdiqlash kutamiz. Tasdiqlangandan so'ng bizning verifikatsiyamiz o'z nihoyasiga yetadi. Bu yerda biz boshqa qilayotgan ishimiz qolmadi. Send pul yuborish bo'limi hisoblanadi. Ya'ni do'stingizga yoki boshqa bir joyga pul yuborish maqsadida ishlatiladi bu yerda. O'zingiz bu yerda UZC 4 dan 4 ishlaydi. Ya'ni ko'rmasi ro'yxatda o'tgan. Bu yerda misol uchun 1 Bitcoin yoki 550 ming so'm, 500 5000 so'm belgilaysizda. Yuborish payment metod qaysi to'lov usulini tanlaysiz? Payment tasdiqlanmagan ekan hali. Mayli, receive pul qabul qilish bo'limi. Bu esa sizning hamyoningiz hisoblanadi. O'zingiz xohlagan valyuta deposit qilishingiz mumkin yoki valyutalarni tanlash orqali, masalan, Dogecoin, Litecoin, Ethereum, Bitcoin xohlagan valyutani tanlash orqali deposit qilasiz. Kontrakt adresini olib, ya'ni sizning hamyon manzilingiz mana ko'rishingiz mumkin. Barcha valyutalar bu yerda bor. Hech qanday qolib ketmagan. Bu yerda o'zingizga kerak bo'lganini topib deposit qilasiz. API ham ro'yxatdan o'tgan bu yerda. Bo'sh bo'ldi, verdan ham chiqib ketamiz. Endi nima qoldi? Asset bo'limi esa bu sizning mablag'laringiz bo'limi bo'ladi. Ya'ni sizda qancha mablag' bor yoki yo'qligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. O'z bu yerda hech qanday mablag' yo'q, chunki bu yangi account. Trade bo'limida esa siz savdo qilishingiz kerak bo'lgan bo'lim hisoblanadi, ya'ni spot savdo bo'limi. O'zingiz xohlagan savdo juftligida tanlaysiz-da, savdo qilishni boshlaysiz. Masalan, uchun Solana juftligida savdo qilmoqchi bo'lsangiz, Solana ustiga bo'lsangiz-da, uning ichiga kirasiz. Mana bir kunlik obyomni ko'rishlaringiz mumkin bu yerda trade bo'limi. Convert sol yoki buy sotib olish bu bizga kerak emas. Nimaga ishlamayapti? Bizning verifikatsiyamiz tasdiqlanishi kutyapti. Hozir mana u verifikatsiya tasdiqlanmaydi. Shu sababli bemalol siz savdo qilishingiz mumkin bu yerda. Pay esa Coinbase Pay, ya'ni boshqa mamlakatlarda bemalol to'lov qilish imkoniyatini beradi. Send qilish orqali siz xohlagan valyutani xohlagan shaxsingizga yuborishingiz mumkin bo'ladi. Deposit va withdraw bo'limi tushunarli hammasi. Bu yerda esa bundan tashqari do'stlar bonus olishga taklif etaman sizlarga. Mablag' ro'yxatdan o'tsangiz va savdo 100 dollar savdo hamyonini obyomni bajarganingizda sizga ham bonus beradi, menga ham bonus beradi. Ixtiyoriy, hech kim majburlamaydi bu yerda. Coinbase Pro da bu funksiya ishlamaydi, shuni ham unutmanglar. Send degan tugmani yana bir marta ko'rsataman. Bu yerda valyutani tanlash imkoniyatlaring bor 100%. Hozirda bizda hech qanday nima yo'q, valyuta yo'q bo'lgani uchun faqat Bitcoin ko'rsatib o'tiribdi. Bundan tashqari, verifikatsiyamiz ham tasdiqlangan yo'q. Verifikatsiyamiz tasdiqlangandan so'ng Coinbase butunlay barcha erkinlikni bizga beradi. Verifikatsiyadan o'tganingizdan so'ng xuddi mana shunday bo'ladi. Sizning hisobingiz ham barcha funksiyalar ishlab ketadi. Hech qanday muammoli joyi qolmaydi. Misol uchun send bo'lim ham ishlaydi bemalol bu yerda. Hozir men ko'rsata olmadim bu oldingi accountda. Mana menda hozir Ethereum Classic bor, bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Mana shu narsani bemalol boshqa birovga yuborishim ham mumkin. Mana continue degan tugman bo'lsa menda, mana wave contact kontaktlarim ichidan birontasiga yuborishim mumkin yoki boshqa bironta hamyon orqali yuborishim mumkin. Mana yerda email adres yoki telefon raqami,
bemalol pul sarflaydi. Mana bu odam menga pul o'tkazgan 18-iyul 2022 yilda. Xuddi shunday tartibda bu yerda bemalol pul o'tkazishlari mumkin, hamyondan hamyonga ham yoki boshqa valyutalar orqali ham o'tkazishlari mumkin bo'ladi bu yerda. Hech qanday muammo joyi yo'q buni. Bu asset bo'limi, ya'ni savdo bo'limi ko'rishlari mumkin. Kichkinagina pulchamiz bor bizani ham. Bu yuborish bo'limi ham bu hammani screenshot qilib olasizda, hammasini yuborib bo'lasiz do'stlaringizga, ya'ni sizning portfolingizni. Mana. Litecoin. Xullas, bizning videomiz shundan iborat edi. Coinbase'de verifikatsiyadan o'tish hech qanday muammo joyi yo'q. Juda ham oddiy va osongina narsa. Böyle xohlagan valyutalarni depozit qilish ham mumkin, pul chiqarish ham mumkin. Barchasi bir xil tartibda ishlaydi. Bundan tashqari Binance Pro ham, Coinbase Pro ham bor va Coinbase Wallet ham bor. U skacha qilib bo'lib bemalol ishlatishlaringiz ham mumkin mana shu Coinbase Wallet hisoblanadi. Ikkalasi bir-biri bilan chambarchas bog'langan. Xuddi hobbiga o'xshash. Hobi ham xuddi shunday tartibda ishlaydi. Agar sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, agar kanalga obuna qo'yishni unutmanglar, videoga like bosishni ham unutmanglar. Xayr, salomat bo'ling.